Assalomu alaykum, Anas Bloger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlar, mana shunday kichkina chiroyli barra qo'zi ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga yakshanba. Sanamizga necha? 25-may. 25-may. Biz hozir Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Mashhur Anas xon akamizni qo'rasidamiz. Kimga mana shunday chiroyli barra qo'zi qo'chqorlar kerak bo'lsa, aloqa qilib yosh oyliklari 2-2,5 oylik narxlari keladigan bo'lsa, bir joyga 20 tasini men oldim deganga 1,5 million so'mdan xayriyon bor. Qo'limni qattiqroq qilsa $100 dastavkasini mana qilib beraman. Aloqa chiqarasizlar. 95lik nomerimiz 860 37 57. Assalomu alaykum, Anas Bloger kanali obunachilari, bizdan muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, mana shunday barra chiroyli qo'zi ishqibozlari. Mana bugun akalar hafta kuniga yakshanba, sanamizga 25-may. Biz hozir Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'ondan Anas xon akamizni qo'rasidamiz. Hop, chiroyli qo'zlarimiz kelgan. Olib baqib baraka topaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Nomerlarimiz 95lik 860 37 57. Dumbasi bir xunigi bo'lsa, o'rnida qolaveradi. Chiroyli qo'chqor, 10 dona. Narxlarga keladigan bo'lsak, 2,300,000 so'mdan Buxorogacha dastavkasimiz bor. Nomerlarni qaytarib o'tamiz. 95lik 860 37 57. Yosh oliylari 3 oy 4 oylik.